Assalomu alaykum, men Umarman. Insonlar ba'zan o'zlarini yomon his qilishi mumkin. Depressiyalar, stresslar bo'lishi mumkin. Ba'zan qandaydir sabab bilan stressga tushilsa, ba'zan hech qanday sababsiz ham stressga tushishi mumkin. Odamlar stressda bo'lishgan paytda internetga kirishadi, televizor ko'rishadi va kimdir ovqatlanib stressdan xalos bo'lishni istaydi va yana kimdir hayotdan charchab, shunchaki uxlashni xohlaydi, chunki uyqu insonni biroz bo'lsa-da hech narsani his qilmasligiga sababchi bo'ladi. Mening o'rganishlarim shuni ko'rsatyaptiki, aslida depressiya mavjud emas. Depressiyani insonlar o'zlari yasab olishadi. Inson ba'zan ishlari yurishmagandan stressga tushishi mumkin. Odamlarning fikrlaridan stressga tushishi mumkin. Sevgan insoni sababli stressga tushishi mumkin. Xullas, siz nima sababdan stressda ekaningizni o'zingiz yaxshiroq bilasiz. O'ylab ko'ring, bir voqeaga turli tomondan qarash mumkin. Masalan, sizning ishingiz o'xshamadi. Shunda siz, men omadsizman, ishlarim yurishmayapti. Bu kunlardan qanday chiqib ketaman? Men nima yomonlik qildim deyishingiz mumkin. Ammo bu sizga hech qanday foyda bermaydi. Sizni yana ham battar stressga tushiradi. Endi aynan shu vaqtda siz men mana bu yerda xato qildim. Endi esa men xatoyimni to'g'rilab, yana qaytadan urinib ko'rishim mumkin. Endi men bu xatoni takrorlamayman deb o'ylashingiz mumkin. Bu esa sizga xush kayfiyat va o'zingizga ishonch beradi. Odamlar nima uchun stressga tushishadi? Aslida biz qo'rqamiz. Nimanidir yo'qotishdan, nimagadir erisha olmaslikdan qo'rqamiz. Mana shu qo'rquv bizni stressga olib keladi. Demak, stress qo'rquv sababli vujudiga kelsa, avval qo'rquvdan xalos bo'lish kerak. Qo'rquvdan esa unga tik boqib va harakat qilib xalos bo'lish mumkin. Demak, birinchidan siz nima sababdan stressga tushyapsiz? Nimadan qo'rqayapsiz? Buni aniqlang. Masalan, pulingizni yo'qotishdan, sevgan insoningizdan ayrilishdan, omadsizlikka uchrashdan va omadsiz bo'lib qolib ketishdan qo'rqayotgandirsiz. Endi esa bu holatga tushmaslik uchun nima qilish kerak? Pulingizni yo'qotmaslik uchun nima qilish kerak? Sevgan insoningizdan ayrilmaslik uchun nima qilish kerak? Omadsizlikdan chiqib, omadli bo'lish uchun nima qilish kerak? Bular haqida o'ylab ko'ring va hoziroq buni bajarishga kirishing. Odamlar ko'pincha bir hodisani bo'lmasidan oldin hozir juda ham katta hodisa bo'lgandek tasavvur qilishadi. Masalan, sizning bir ishingiz o'xshamadi. Odamlarga bu paytda shunday fikrlar keladiki, meni umuman ishlarim yurishmaydi. Hayotim shu shaklda o'tadi. Men omadsizman deyishadi. Xuddi hayotlari nihoyasiga yetgan va butun hayotlarini omadsiz yashab o'tgandek. Va agar sevgan insoningiz xato qilsa, uni shunday o'ylaysizki, xuddi u dunyodagi eng yomon insondek. U siz kutgan narsani qilmaganida, balki qandaydir anglashilmovchilik bo'lgandir. Balki u sizdan kechirim so'rashi ham mumkindir. Ammo sizning xayolingizda xuddiki u fohisha yoki fohishabozdek ko'rinishi mumkin. Men boshida aytganimdek, stress aslida mavjud emas. Stressni biz o'zimiz yasab olamiz. Aslida esa ishlarga biz qanday bo'lsa shunday qarashimiz kerak. Demak, hozir mening hayotimda qiyin kunlar bo'lmoqda deng va ishlarni chuqurlashtirmasdan qanday bo'lsa shundayligicha qarang. Pashshadan fil yasamang. Keyingi qadam esa ishlar qanday bo'lsa undan ham yaxshiroq ko'ring. Siz e'tibor bering. Bu bo'lgan yoki bo'layotgan ishlardan qanday xulosa chiqarish mumkin? Siz uchun foydali va sizning kayfiyatingizni ko'taradigan sabablarni topishga harakat qiling. Masalan, men bildim, bu yerda xato qilsam ishim o'xshamas ekan. Men endi boshqa ishlarimda ham yana ham diqqatliroq bo'lishga harakat qilaman. Bu esa butun hayotimda menga foyda keltiradi, deyish mumkin. Va yana bu hodisadan keyin endi biz yana ham bir-birimizni qadrlaymiz deb xulosa chiqarish mumkin. E'tibor bering, qachonki siz o'z e'tiboringizni yomon narsalarga qaratganingizda yuragingiz siqilishi mumkin, depressiyaga tushishingiz mumkin. Qachonki siz e'tiboringizni yaxshi narsalarga qaratganingizda siz o'zingizni juda ham yaxshi his qilishingiz mumkin. Shuning uchun avvalo o'z e'tiboringizni nazorat qilishni o'rganing. O'ylab ko'rganmisiz? Bir odam yaxshi kayfiyatda bo'lsa, u qanday ishlaydi? Uning miyasi qanday ishlaydi? Endi ikkinchi odam stressda bo'lsa, u qanday ishlaydi? Xayoliga nimalar keladi? Insonning kayfiyati buziladigan bo'lsa, atrofdagilarga yomon xayolda, yomon munosabatda bo'lishi mumkin va atrofdagi odamlarning ham ko'nglidan qoladi. Agar inson yaxshi kayfiyatda bo'lsa, bu tashqaridan ko'rinadi. Odamlarga yaxshi munosabatda bo'ladi va bu unga ko'plab imkoniyatlarni olib kelishi mumkin. Odamlar ko'pincha men pulga ega bo'lsam, o'zimni yaxshi his qilaman. Omadli bo'lsam, munosabatim yaxshi bo'lsa, o'zimni yaxshi his qilaman deyishadi. Odamlar shunchaki kelajak haqida o'ylab, bugungi kunlarni o'tkazib yuborishadi. Aslida esa hayot bugundan iborat. Sizda o'tmish yo'q, sizda kelajak ham yo'q, sizda bugun mavjud. Lekin odamlar buni tushunishmaydi.
baxtli bo'lishni ortga surishadi. Agar siz men pulga erishsam, munosabatim yaxshi bo'lsa, mashinaga, uyga erishsam, o'zimni yaxshi his qilaman deb o'ylasangiz, men kafolat berishim mumkin. Bu hech qachon sodir bo'lmaydi. Yaqinda bir status chiqdi. Unda yozilgan ediki, sen million topib baxtiyor bo'lmaysan. Sen baxtiyor bo'lsang, million topasan degan ma'nodagi so'zlar bor edi. Biz avval baxtli bo'lishni o'rganishimiz kerak. Keyin bizning moliyaviy hayotimiz yaxshilanadi. Biz xohlagan odamlar biz bilan birga bo'ladi. Biz baxtli bo'lsak, bizning miyamiz yaxshiroq ishlay boshlaydi. Bizda energiya paydo bo'ladi. Agar sizda problema bo'lsa, bundan qutulishning eng oson va to'g'ri yo'li bu problemani hal qilish. Problemadan qochish, boshqa joylarga ketvorish bu sizning mushkulingizni oson qilmaydi. Agar sizda problema bo'lsa, problema hammada mavjud. O'ylab ko'ring, kimda problema yo'q? Kimda hammasi juda ham oson bo'lyapti. Bu dunyoning shunday qonuni borki, sizga omad, baxt, pul, sog'lik, munosabat beriladi. Agar sizga berilgan imtihondan o'tib olsangiz, sizga kelayotgan muammolarni hal qilsangiz, qachonki siz muammoga duch kelsangiz, men buni qila olaman deb ayting. Bu sizga ishtiyoq beradi, energiya beradi va muammoni hal qilishga kirishing. Sizga stress berayotgan muammodan xalos bo'ling va siz stressdan ham xalos bo'lasiz. Va odamlarni stressga soladigan eng asosiy omil bu o'ziga ishonmaslik. Agar o'zingizga ishonmasangiz, odamlar sizni ustingizga chiqishga harakat qilishadi. Odamlar sizga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lishmaydi. Natijada esa siz odamlarga nisbatan adovatda bo'lasiz. Bu doim sizga stress beradi. Ha, yaxshi. Demak, o'zimga ishonishim kerak ekan. Ammo qanday qilib o'zimga ishonaman? Hozir mavzu bu emas. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying va siz keyingi videolardan ham xabardor bo'lib turasiz. Tushuning, muammolar bizni ezish uchun berilmaydi. Muammolarni hal qilishimiz uchun beriladi. Va siz muammolarni hal qilish davomida xursand bo'ling, chunki siz yashayapsiz. Yashayapsizmi? Demak, muammo bor. Agar sizning problemangiz bo'lmasa, demak siz yashamayotgan ekansiz. Hey, shunchaki video ko'rib o'tirishdan foyda yo'q. Men sizga yordam berishni istayman. Men sizni harakat qilishingizni istayman. Shunday ekan, harakat qiling. Ko'chaga chiqing. Odamlarga foydangiz tegsin va odamlarning xursand bo'lganini ko'rib, siz ham xursand bo'lasiz. Albatta, agar o'tmish sizga azob berayotgan bo'lsa, o'tmishni unut, o'tmish haqida o'ylama deganlarning gaplari shunchaki gapligicha qolib ketadi. Bu gaplar ish bermasligini siz o'zingiz ham bilasiz.